Ko'pchilik mijozlarimiz sevib xarid qiladigan хит продажи dagi klassika dizayndagi uylar uchun mo'ljallangan original Kiveli brend bogemasini judayam необычный modeli. Full komplekt qilib xarid qilsanglar, stolinglarni shunaqa chiroyli qilib ochib beradi. Набор larini ichida ikkita фруктовница si, ikkita шоколадница va sakkizta сухофруктница sidan bo'ladi. Alohida набор dan tashqari o'zini gul vazalari, ikki xil razmerda shunaqa нежный печенница lari, кремянка, sitrus vazasi, фужер va qopqonli конфетница laridan alohida stolinglarni razmeriga qarab qo'shib xarid qilishinglar mumkin. Bu modelimizga Germaniya Falcon brendidan shunaqa chiroyli chinimizni Italiya qoshiq набор lari bilan moslaganmiz. Judayam chiroyli kompozitsiya chiqdi. Sizlarga ham shunaqa premium sifatdagi original eng zo'r chinni va bogemalar kerak bo'lsa, Kibeli Home do'konlarida kutamiz. Bilasizlar, Kibeli Home do'konlarida faqatgina originallari bo'ladi.